Yoshlar, yaxshilikqa yo'llasin. Hammalaringni Temir bobom ruhlariga qo'llasin. Aytar bo'ldim endi erkalab. Rizqlarimiz mo'l bo'ldi. Ey, qarang, endi aytayin, quyosham qarang, bulut chiqdi, nol bo'ldi. Shu yog'i jetama, do'mbiramam yomg'irlarga ho'l bo'ldi. Aytayin da endi erkalab. Tog' betini bezab yotgan loladir. Nasiba haydab bu yerlarga keladir. Bir qiz singiljon bloger bilan Doniyor Yildar bloger tinmay yozib oladir. Yozib olib aniq bugun YouTube'larga soladir. Bu baxshiyam shahar yerga surxon yildan keladi. Ey, mana qaytayapti endi opalar. Ey, shu yog'iga aytdim mendan bo'lmang xafalar. Obod bo'lsin endi doim kapalar. Do'mbira tarin bir maydonga silayman. Kuydi kuyga bir maydonga ulayman. Ey O'zbekiston yoshlari, sizlarga doim uzoq umr tilayman. Go'zal mening bo'stonim. Hali ko'pdir tarifingga dostonim. Ey, gulla yashna mening yangi O'zbekistonim.